Sizga savol. Sizga savol. Shanba gap deganda nimani his qilasiz? Shanba gapda, shanba kungi gapni. Sizga to'planib o'tirish muhimmi yo просто o'tirish muhimmi? Menga to'planib o'tirish muhim. To'planib o'tirish muhim. Menga dasturxon muhim. Sizgachi, sizga hamma to'planib o'tirish muhimmi yo qo'shnisi kelmasa ham o'tiraverasizmi? Ichimga tushmayapti qo'shnim kelmagan. Yaxshi birida voy. Men qarang do'stim, siz chiqayotganda problemalaringizni uyingizga tashlab kelasizmi, ko'tarib kelaverasizmi? Ko'tarib keldim. Ha, o'zi ertalab tashlab telefon qilib o'tirasiz. Uchtasi birida muhim. Doda, sizchi, sizga savolda, sizga savol, dacha kelganda, dachani aynan basseyn bo'lishi kerakmi, bez basseyn ham bo'laveradimi dacha? Bo'lishi kerak. Обязательно. Обязательно. Doda, sizga savolda, hammaga savol berishyapman. Ertaga kelasiz dachaga mana dam olgan, ha? Dam olgan kelganda uni mana shu chaqirlaganlari sizni qulog'ingizga yoqadimi, yoqmaymi? Bu bola o'zgardida bu o'zi bu. Ha, bu yaxshi bo'lib qolgani hozir. Bu men qilmoqchi ideya qo'yibsan. Bu bola boru, oldin borib nimani qozonchiga go'sht qo'ltiq olib berdi. Hozir o'zgardi. Boshqaryapti. Ancha, hali ko'rinmaydigan narsasi yo'qolgan, ha? Hali sezilib turardi ko'rinmasa. Hali qaydan olib keldi? Hozir o'ylab turgandim. Men qarang, do'stim, sizga savolda. Endi aynan savol berishyapman. Siz boru, aytay, mana shanba gapga kelish uchun haqiqatan 4,5 kilometr yo'l yurib keldingizmi? 3,5. 3,5? Ha? Orlangan shu. Va, bunisi ham bo'laveradi. 3,5 mingdan keyin. Ergash buva? Ergash buva. Sizni savolingiz o'zi alohida. Ah, bularni boru. Urarsin o'sha yerga dedim. Bularni. Ha, bola bor. Buni savolini eshitdim. Bularni bori ertalabgacha hammasini diqqat qilib ulgurasizmi yo ulgurmaysizmi? Bir minut yetadi. Yo'qoldi. Mana. Ya! Bu yangiz kelib qolibdi. Sizga savol. Sizga hammaga savol berib chiqyapman. Siz bu dachangiz faqat o'yna o'ynab ketaverasizmi yo qorin ham to'ydirasizmi? O'ynatib ham ketamiz. O'ynatib ham ketasiz. 5. 5? Ha, sizga savol berganim yo'q. Nima 5 deyapsiz? Hali siz savolingizda yer bo'lgani yo'q. Boboxon ham kelyapti. Boboxon kelib qolar. Sizga savol. Qanday savol? Nima siz? Ha? Choyni kimdan deydi? Ha, bu savol men berishim kerak ekan. Choyni kim damlayapti o'zi? Mana ichkarida jumon ketyapti. Mana ketdi. Hammasi gap berganlar edi. Gap berganlar emas, bu yerda Baxtiyor yo'q. Bobbek yo'q. Dilshod hoji yetib kelib qoladi. Omad tabiat vashi go'zal. Hey, hey, hey.